kimdir chet elda yashasa yoki sizdan yaxshiroq yashasa, bu sizdan ustun degani emas. Shunchaki ular o'z o'tkazayotgan yaxshi vaqtlarini sota olishyapti xolos. Deylik, siz ham kuningizni bir muncha mazmunli o'tkazasiz. Maqtansa arzigulik joylarda bo'lasiz. Ular sahifasiga joylagan taomlardan yegan bo'lishingiz mumkin, ammo siz shunchaki bularni sotmaysiz. Ya'ni ular ham shu osmon va yer orasida biz qatori, el qatori yashashadi. Ammo ular qaysidir ma'noda davrga moslashgan. O'zini yaxshi kunlarini, yaxshi vaqtlarini sota olishadi xolos. Ya'ni ijtimoiy tarmoqda hamma o'zini baxtli damini, yaxshi kunini, kayfiyati chog' bo'lgan davrini joylaydi. Lekin sahna ortida o'sha lahzalik suratdan keyin hayot xuddi sizniki kabi davom etadi. Aslida biz qaysi holatda o'sha ijtimoiy tarmoqda uni profilini kuzatishimizga qarab darhol xulosalab qo'yamiz. Bo'lishi mumkin kayfiyatingiz yo'q holatda tarmoqni kuzatdingiz, bir kulib turgan odam. Tabiiyki yoqmaydi. Bo'lishi mumkin yaqiningiz bilan janjallashib qoldingiz, ijtimoiy tarmoqda o'tiribsiz, yaqini bilan mazza qilib chet elda yurgan odam. Albatta esangiz qotadi. Lekin tan oling, sizda ham yaxshi kunlar bo'lgan. Nima demoqchiman? Siz kimdandir oldinda emassiz, orqada emassiz, siz o'z maromidasiz. Shuni anglashni o'zi xotirjamlik uchun yetadi.